30 kun 7 ta telekanalda 5 ta siyosiy partiya rahbarlari hamda vakillari o'rtasida jonli efirda teledebatlar. Xalqaro press klub va milliy media birlashmasi tomonidan tashkil etilgan debat hol qizg'in, muhokamali, bahslarga boy siyosiy jarayonlar mezboni bo'ldi. Siyosiy partiya vakillari o'rtasidagi munozara va muhokamalar, media olami vakillarining muhim qarashlari, tezkorlik bilan efirga uzatilayotgan ko'rsatuv va lavhalar, xalqaro press klubning barcha sohalarni qamrab olgan sessiyalari, milliy media birlashmasining qator tadbirlari, bularning barchasida 27 oktyabrda bo'ladigan saylov haqida gapirildi. O'tgan bir oy davomida 100 ga yaqin uchrashuvlar, telekanallarda efirga uzatilgan turli rakurslardagi informatsion dasturlar uchun debat hol hamda xalqaro press klub platformasi ma'lumotlar va yangiliklar maydoniga aylandi. Oxirgi teledebat partiyalar faolligi va tashabbusi namoyon etiladigan so'nggi efir. Jonli efirda bizni kuzating. Jonli efirda Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, aziz bugungi debatlarning ishtirokchilari, siyosiy partiya vakillari, media olami vakillari, jurnalistlar, blogerlar, ekspertlar. Mana bugun 5-hafta, bugun yakuniy hafta. Mana shu bir oy bo'ldi boshlaganimizga juda vaqt tez o'tib ketdi. Bugun 5-juma va bugun mana shu O'zbekistonda bir kun qoldi saylovlarga bo'ladigan yakuniy debatlar. Vaqt juda tez o'tdi. Biz hali ko'p eslasak, sog'insak kerak bu damlarni va bugun biz mana shuncha vaqt o'tib eng muhim pallaga keldik, ya'ni partiyalar aro kurash qanday yakunlanadi? Mana shu debatlardagi ishtirok ertaga qanday qilib saylovni natijalariga ta'sir qiladi? Va juda muhimki, saylovlar bu siyosiy kurash, saylovlar bu hokimiyat uchun kurash va bu saylovlarda albatta hamma o'zini dasturini ichish kerak, o'zini qarashlarini ichish kerak. Ilgari bizni siyosiy partiyalar egizaklar, bir-birlariga o'xshaydi deb tanqid qilishardi. Siyosiy keskinlik yo'q edi, lekin biz bu debatlarda ko'rdik. So'nggi 7 yilda partiyalarimizni o'sishi, rivojlanishi keskin sezildi va buni siz bizni spikerlarimiz chiqishlarida ko'rdingiz. Va endi bugun biz sizlar bilan yakun qilamiz va bugun biz juda muhim mana shu temaga keldik, debatlarimiz yakunisiga. Va albatta bir narsa alohida ta'kidlamoqchiman. Biz odatda xorijiy davlatlarning tajribasini ko'rganda faqat shu yerda jonli efirda debatlarni ko'rardik. Ochig'i, hech qachon bunaqa bo'lmagan, lekin O'zbekistonda mana birinchi marta bitta platformada ko'rdinglar 5 ta partiya, ayniqsa boshida 5 ta partiya rahbarlari kelishdi, fikrlarini aytishdi va juda qizg'in bo'ldi va ular bergan tuz butun saylov kampaniyasi davomida sezilib turdi. Bugun biz yana bir so'nggi bor to'planyapmiz va bugun ko'rib turgan bo'lsangiz, O'zbekistonda gender tengligi deb ko'p gaplashiladi, ko'p aytiladi. Bugun menimcha ko'proq gender ustuvorligi bo'ldi. Sahnada 5 ta ayol, bitta mama. Bu ham ko'p narsani davolatib beradi va bugun gender improvement partiyalarimizni har safar har xil bo'lsin. Partiyalarimizni katta rahmat aytaman. Mana bugun bizga 5 nafar insoniyatning eng go'zal vakillarini bizga berishdi. Xo'sh, men o'ylaymanki, bugun siyosiy partiyalarning faolligi ko'rinyapti. Men kirishdan shuni sezdim. Men partiyalarning olqishlariga o'zim ham zo'rg'a kirdim. Shuning uchun bu ko'rinib turibdi va teledebatlarni kuzatib borayotganlarni sezishyapti. Raqiblar, raqobatchilar o'z g'oyalari, fikrlarini himoya qilishga urinyaptilar. Teledebatlar biz uchun yangi ko'prik bo'ldi. Bu xalq bilan, elektorat bilan, saylovchi bilan siyosiy partiyalar o'rtasidagi ko'prik. Bugungi debatimiz mavzusi hammaga yanada qiziq bo'lsa kerak. Bu ekologiya, sog'liqni saqlash, xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash masalalariga bag'ishlangan bo'ladi. Bu yo'nalishda ham partiyalarimizning tashabbuslari juda ham ko'p. Bugun vaqt chegaralangan. Men o'ylaymanki, juda qisqa muddatda sizlarga mohirlik kerak bo'ladi yetkazib berishga. Va bu sizlar uchun yana bir bor eslatib o'taman, hurmatli partiya vakillari, hal qiluvchi so'nggi imkoniyat.
It will also give you bugun biz one so'ragandek final shu 5 blow. nafar Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatligi nomzodlari Now ishtirok we etishadi. have Biz five xotin-qizlarga yaratilgan sharoitlar haqida deputies of the gaplashishimizni legislative hisobga chamber olib, and shunday qilyapmiz va bunaqasi hali bo'lmagan. deputies Yana bir of the muhim legislative ma'lumot chamber. aytamanki, And bizda I want saylov to give qonunchiligi o'zgaryapti. one more Ilgari important, deputatlikka nomzodlar orasida ayollar kamida 30% bo'lishi kerak bo'lsa, bu gender we have kvotasi. now Endilikda bu ko'rsatkich changes xabaringiz bor, in our 40% gacha ko'tarildi va siyosiy partiya ro'yxatidagi we have to have at least 40% kamida of the har candidates 5 nomzodning be 2 women. nafari ayol kishi And bo'lishi lozim. Bu now mana shu hozir the bo'layotgan sequence of the proporsional candidates should be saylov at least tizimiga bo'ladigan 2 or saylovlarning 3 o'ziga yarasha of candidates talabidir. at least should Bu be o'ylaymanki, women jamiyatimizda from 5. xotin-qizlarga And I bo'layotgan do mavqei, believe that ularga it's bo'layotgan a ishonch great va indicator e'tiborni that namunasi our bu. government and our Teledebatlarimiz society mening paying tanlovim attention obod to the vatanim voice of bosh the women and shiorasida support of the o'tkazilyapti. women. Bizni And, hozir aytib o'taman. UzReport, Sevimli, Zo'r TV, Renaissance, Mening yurtim telekanallarida o'zbek tilida, MTRKning dunyo bo'ylab kanalida rus tilida, Foreign Languages kanalida ingliz tilida, shuningdek xalqaro press klubning Facebook va YouTube'dagi sahifalarida saylov 24 Telegram kanali orqali onlayn kuzatib borishingiz mumkin. Takror aytaman, bugun teledebat jonli efirga uzatilyapti. Biz Milliy teleradio kompaniyasiga bunday hamkorlik uchun rahmat aytamiz. Va bu yilgi bir masala mana bizga so'rdi, u yerda tarjima ham bor. Bemalol ularni ham foydalanishingiz mumkin. Demak, biz yakuniy debatda ko'rishgandan xursandmiz, hurmatli ishtirokchilar. Bu qur'a tashlash oldingi shu birinchi qoida bo'yicha belgilangan. Kim tushunmagan bo'lsa aytaman va mana men tarafdan birinchi turgan bizning spikerimiz bugun O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan vakil Sayyora Imomova. National Democratic Party, Sayyora Adolat Imomova. Sotsial Demokratik partiyasidan vakil Gulruh Azamova. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan vakil Shahnoza Xolmahmatova. Milliy tiklanish demokratik partiyasidan vakil Dinara Yakubova va O'zbekiston ekologik partiyasidan vakil Noibaxon Inoyatova. Assalomu alaykum. Demak, masalaga ko'p gapirmayman, shartlarni bilasizlar. Biz 4 raunddan iborat bo'ladi. Birinchi raundda har bir siyosiy partiya vakili bugungi mavzu ekologiya, sog'liqni saqlash, mana o'zinglar faoliyatlar, xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash yo'nalishida sizlarning qanday g'oyalaringiz bor, qanday tashabbuslar bor va siz bugun biz saylovchilarimizga nima deb murojaat qilasizlar va birinchi raundga start beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli saylovchilar, debat ishtirokchilari. Xalq demokratik partiyasi tibbiy yordam sifati ayniqsa kam ta'minlangan aholiga malakali tibbiy xizmat ko'rsatish tarmog'ini rivojlantirishda quyidagilarni ustuvor yo'nalishlar deb hisoblaydi. Jumladan, tibbiy sug'urta joriy etishning huquqiy asoslarini ta'minlashda, hospice xizmati ko'rsatish to'g'risida qonun loyihasini ishlab chiqishni, shu bilan birga farmatsevtika sohasida davlat nazoratini kuchaytirib, dori-darmonlar va tibbiy vositalar narxlarini davlat tomonidan tartibga solish to'g'risidagi qonun qabul qilish, ijtimoiy dorixonalar faoliyatini yanada rivojlantirish, dori vositalari reklamasini mutlaq taqiqlashni taklif etamiz. Shuningdek, partiyamiz mamlakatni xavfsiz va ekologik barqaror hududga aylantirish borasida ham bir qancha masalalarni oldimizga qo'yganmiz. Xususan, biz suvdan foydalanish va muhofaza qilish sohasida ijtimoiy munosabatlarni tartibga solish uchun suv kodeksini qabul qilmoqchimiz. Aziz yurtdoshlar, xotin-qizlarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, ularning jamiyatimizdagi rolini kuchaytirish masalalari ham partiyamizning doimiy e'tiborida bo'ladi. Homilador va voyaga yetmagan bolalari bor ayollarga masofaviy ishlash imkoniyatini kengaytirish orqali biz ularning mehnat sohasidagi huquqlarini ta'minlash, og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan ayollarga arzon uy-joylar qurilishini yanada ko'paytirishni ham diqqatimiz e'tiborida. Aziz saylovchilar, ijtimoiy tenglik uchun Xalq demokratik partiyasi va undan ko'rsatilgan nomzodlarga ovoz bering. Vote for our party and for our representatives. Thank you. Adolat Sotsial Demokratik partiyasi Social Democratic Party. Gulruh Agzamova, please. Azizlarim,
Azizlarim, assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman. Esteemed To'rt faslga voters, ega bo'lgan tabiatga egamiz, lekin bizni oilamizdagi I'm glad tabiatni, kayfiyatni to see you albatta all ayollarimiz bartaraf qilib here. berishadi. And Mana shu of narsani course, agar inobatga oladigan gender bo'lsak, demak, equality is mukammal important, bo'lishi but kerak. Ham the tabiatimiz, main ham roles oilamiz, in ham ensuring ayollarimizga e'tibor. beauty in life, Adolat ensuring partiyasining order o'ziga in yarasha life, bu it tarafda still ham lies o'zining on the pozitsiyalariga shoulder ega. of the Ya'ni women. tabiatni And asrashda our hammamiz party bahaybat believes bo'lishimiz that kerak, birgalikda in kurashishimiz order to kerak. protect the Madaniyat environment and ecology, barchamizga, oila we need to esa har unite and we birimizniki. need to Shunday work ekan, biz together. mana shu yo'lda And it is hormay the tolmay ishlar task ekanmiz. of not Va only tabiat parties or masalalarida bo'lsa, social groups, tibbiyot but xodimlari it's bilan, the task tijorat of tashkilotlari every bilan person. bo'ladigan And in munosabatlarda this noqonuniy regard, muloqotlar we bo'ladigan bo'lsa, want to yashirin kelishuvlar ensure bo'ladigan, bularni that barchasini cheklash kerak. Tabiatga medical zarar keltiruvchi, organizations ayniqsa uni havosini are, bulg'antiradigan har are qanday strictly sanoat following sohalariga governmental alohida tizimlarni, rules soliq and tizimlarini, jarimalarni regulations, albatta as kuchaytirishimiz well as kerak. and also Tibbiyot to sohasidagi ensure dorixonalarimizni the kengaytirishimiz kerak va environmental dorixonalarda ayniqsa ijtimoiy friendly aptekalarni joriy system qilishimiz of kerak. operations. Zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz We ham bugun afsuski propose atrofimizda bor. to Bularga albatta himoya strictly orderini berishimiz fine tariqasida all the ularni ana shu entities himoya who qalqoni are yaratish uchun violating albatta maxsus platformani environmental yaratish code or tarafdorimiz. Bir narsaga environmental aminmizki, Adolat regulations. partiyasi har bir sohada, har bir pozitsiyada We o'zini believe qat'iy that spektriga the ega. Justice Qat'iy o'zi Party nuqtai nazar bor va holds boy uradi. a Agar crucial tabiat bo'lsa, u position jonli bo'lishi in kerak. Agar ensuring tibbiyot that bo'lsa, u sifatli bo'lishi kerak. that Agar every xotin-qizlarimiz bor aspect ekan, of ular today's albatta himoyalanishi discussions kerak. Adolatga ovoz bering. remains Shunda adolat doim mustahkam bo'ladi va u doim remains g'alaba qozonadi. in a 27-yilini prime. kutib qolamiz. And we believe that everyone deserves So'nggi yillar, assalomu equal alaykum, justice. hurmatli saylovchilar, Our qadrli next yurtdoshlar. So'nggi yillarda prezidentimiz boshchiliklarida esteemed yurtimizdagi voters, ekologik esteemed barqarorlikni participants, ta'minlash, by the sog'liqni initiative saqlash tizimini of the takomillashtirish, President of Republic of xotin-qizlarimizni Uzbekistan, qo'llab-quvvatlash we are borasida keng undertaking qamrovli massive islohotlar amount of amalga improvements oshirilmoqda. and reforms in Eng the muhimi, aspects of ushbu islohotlar women's aholi rights hayotida and o'zini social namoyon etyapti. protection and Xususan, healthcare. Yashil makon For umummilliy loyihasi doirasida one yurtimiz bo'ylab example 1 would milliardga be yaqin top ko'chatlar ekildi. we Orol dengizini qurigan in the tubida framework 200 of million gektar yerda green yashilliklar barpo etildi. green Sog'liqni world, saqlash tizimi we planted more than 1 billion trees aholiga across Uzbekistan. yaqinlashtirilmoqda. And Eng muhimi, xususiy tibbiyotga e'tibor and of qaratilmoqda. course also we are paying attention qo'llab-quvvatlanmoqda. to the Shu bois private davlat boshqaruvida ularning ulushi healthcare system. 35% ga, And tadbirkorlikda in this 45% regard, ga we yetkazildi. can, Bugun as a yurtimizda result of oliy these ta'limda initiatives, we o'qiyotgan can see jami that talabalarimizni the share of the 50%, government magistrlarimizni became 35% and the share of the private sectors became 45%. Prezidentimiz boshchiliklarida And also by the ayollar initiative daftari of tizimi our orqali president, 3 millionga yaqin ehtiyojmand ayollarimiz more than 6 3 trillion million moddiy ko'maklar women berildi. Albatta partiyamiz have bu boradagi been islohotlarni to'liq entitled to qo'llab-quvvatlaydi more than va 6 qator billion sums tashabbuslarni ham of ilgari surmoqda. financial aid. Xususan, davlat Also, boshqaruvidagi ayollarimiz ulushini oshirish, we shuningdek, aimed at increasing ayollarimizga the raqamli participation of tadbirkorlik, women in masofaviy the mehnat bo'yicha government and ko'nikmalarini decision oshirish making. va bu orqali And also ayollarimizni through bandligini this, 2 we baravarga want oshirishni to maqsad ensure qilganmiz. the Musaffo havo 2030 milliy that dasturini qabul qilamiz. the women who are employed, Qayta tiklanuvchi the amount energiya of women who are manbalarini 2 employed baravarga increased by ko'paytirib, twofold. ishlab chiqariladigan energiyada ularning also, ulushini we- 40% ga yetkazishni maqsad we want qilganmiz. to Biz sog'liqni increase saqlash the sohasiga ajratiladigan amount of davlat budjetidan green mablag'larni energy, 2 baravarga and ko'paytiramiz. we Aziz saylovchilar, we erkin va we farovon, encourage you qudratli to vote for us O'zbekistonni to qurishga develop bel bog'lagan new siyosiy kuch. Uzbekistan Prezident uning together. nomzodlariga ovoz berishga chaqiraman. Please vote for us and for our party. Milliy tiklanish, rahmat. National Revival Party. Reglamentga rioya qilamiz. Please follow the time. Partiyamizning qadriyatlariga tayangan taraqqiyot shiori Esteemed jonajon voters, O'zbekistonimizni qudratli davlat bo'lishi if we va want to unda make xalqimizning Uzbekistan farovon great hayot yo'lida and ensures barchamizni that our birlashtirishga da'vat society etadi. lives in Xotin-qizlarimizni prosperity, qo'llab-quvvatlashda we va ularning need to ijtimoiy follow siyosiy our faolligini traditions, oshirishda and partiya o'z siyosatini we yangi have bosqichga olib several chiqmoqda. solid and Ayol rigid darhaqiqat positions kelajak in this bunyodkori regard. farzandlarimizni dunyoga Of course, keltiradi va we believe tarbiyalaydi. that Shuning our barobarida party bugungi believes kunda that turli the women sohalarda are the islohotlarni cornerstone amalga of the oshirishda society. xotin-qizlarimiz And jamiyatning faol coming a'zosiga from aylanib this, borayotganligini partiyamiz e'tirof etadi. coming from Shuningdek, this, our ekologik party muhitni barqarorlashtirish, encourages yashil that maydon the umummilliy women are loyihasi, yashil taking bog'lar, yashil active xalqlarning participation in o'rmonlarni decision making kengaytirishda ko'paytirib and borishni. in the government atrof structure. muhit bilan birgalikda Also, tabiatni our asrab party avaylashni, believes barcha sog'lom va that faol hayotni we can ta'minlashda, tibbiy ensure madaniyatni shakllantirib healthcare borish, and aholini more sog'lom millat genotipini friendly saqlashda environment
by uniting and taking necessary steps towards achieving quality ecology. And of course, and also we consider it important to develop an ecological insurance systems as well. And esteemed voters, I encourage you all to vote for our party and for our representatives. Ekologik partiya. Thank you. Ecological Party. Assalomu alaykum, hurmatli Good teletomoshabinlar, afternoon, qadrli our saylovchilar. dear O'zbekiston audience Ekologik and partiyasi dear bu yilgi voters. saylovlarda hozirgi va Uzbekistan kelajak avlod Ecological oldidagi Party mas'uliyatni teran anglagan holda tabiat uchun birlashaylik understands the shiori ostida bugungi responsibility ekologik before muammolarga qarshi hayotiy current yechimga ega generation and bo'lgan dastur generation bilan ishtirok to etmoqda. come. Ekologiya We va atrof propose muhit to muhofazasi unite yo'lidagi under barcha the sa'y name of harakatlarni the asosi bo'lgan nature. ekologik And madaniyatni yuksaltirish bu yashil our taraqqiyotga erishish va proposal, aholi sog'lom turmush our, tarzini ta'minlash deb our hisoblaymiz. proposal lies in ensuring the ecology, and through this achieving more prosperous and more healthy life. Oilalarda yashil iste'mol And madaniyatini, sog'lom turmush we tarzini propose to shakllantirish. Shu bilan birga implement oilalarda reproduktiv salomatlik we tamoyillarini propose to ommalashtirish implement tarafdorimiz. Shuningdek, bugungi kundagi atrof muhitga va sessions which are atmosfera aimed at havosining increasing the ifloslanishiga knowledge qarshi of the bir qator ustuvor people in the chora-tadbirlarni amalga sphere oshirishni of o'z oldimizga maqsad ecology and qilganmiz. Bugungi environment. ekologik And because we vaziyatni real believe that baholagan holda atrof every monitoringi knowledge va about tabiatni nature tiklash starts to'g'risidagi within qonunni the qabul qilish family, biz uchun eng and muhimdir. it is very Qadrli crucial saylovchilar, for us to partiyamiz understand xotin-qizlar that siyosiy faolligini oshirishga qaratilgan bir that the qator activeness ilmiy va of the ijtimoiy women loyihalar sonini are oshirishga very va bu important bilan in jamiyatda faol development bo'lgan of any siyosatchi, nations. tadbirkor, And ishbilarmon women xotin-qizlarni are doimiy ravishda encouraged qo'llab-quvvatlash to tarafdori. take Xotin-qizlarimizni business reproduktiv and salomatligini saqlash other bo'yicha har 3 yilda initiatives. bir marta Also, chuqurlashtirilgan we tibbiy do ko'rikni believe, o'tkazishni o'z oldiga we maqsad qilib propose qo'ygan. Qadrli saylovchilar, to develop a ona mandate, tabiatimiz sofligi, health xalqimiz salomatligi yo'lida health bugungi dasturimizda examination ilgari of surilayotgan women hayotiy to g'oya va check their tashabbuslarni qo'llab-quvvatlang. reproductive Barchangizni health sog'lom within kelajak uchun in shiori every ostida 3 years. birlashishga For va these saylov kuni reasons, O'zbekiston we ekologik believe, partiyasi va uning we encourage you nomzodlariga to ovoz vote for berishga our chaqiraman. party and for our representatives in upcoming elections. Hurmatli saylovchilar, Esteemed teledebatning voters, birinchi raundi tugadi. Siz by unda this we siyosiy conclude our partiyalarning first asosiy round, qarashlari bilan and tanishdingiz. I do believe Hozir that you've qisqacha been reklama, acquainted so'ng with the qaytamiz. general positions of the parties. Efirdamiz ikkinchi raundimiz We are going boshlandi. live once again. Tayyormisizlar? Are you ready for Bu our safar second bilasizlar, round? bizga Telegram bot orqali Well, as va you know, aholidan, we sizlar have saylovchilardan ko'p received savollar many tushgan. questions Va bu through savollar sizlarning our saylov Telegram dasturlaringga bot, juda yaqin. and Shuning uchun biz savollarni these questions are taqsimladik. Hozir very biz mana close o'qib beramiz. for today's topic. Birinchi So savolimiz please, Xalq first demokratik question partiyasi will vakiliga. goes to the Aholidan National keyin ilk Democratic savol. Party. The first Hozir question Toshkent from shahrida population. ham, viloyat markazlarida ham qurilishlar ko'p bilasiz. Well, as you know, today we have many constructions going on in Tashkent and throughout the regions. And unfortunately, these constructions are hectic sometimes, and this hectic construction is very bothersome for people. What is your solution? Well, it is true that these hectic constructions are breeding some problems for the population, and our aim is to make Tashkent as stable and environmentally friendly as possible, and we won't impose restrictions on these hectic constructions. Hudud kabi ayrim fuqarolar va tadbirkorlar tomonidan o'rab olishlar kuzatilmoqda. Mana shu uchun ham biz bunga javobgarlikni kuchaytirish lozim deb hisoblaymiz. Uy-joy qurishlari biznes manbai bo'lib qolishi kerak emas. Biz buning tarafdori emasmiz. Va yana mana shu uy-joylar qurilishida hozir mavjud yashil zonalarni saqlab qolish va yangilarni barpo etish talablarini qonun bilan qat'iy belgilash tarafdorimiz. Thank you. Rahmat sizga. Thank you. Keyingi savolimiz Adolat partiyasiga. Oldingi saylovlarda sog'liqni saqlash sohasida aqlli tibbiyot masalasi ilgari surilgan edi. Bu safar tibbiyot sohasini raqamlashtirish taklif qilinyapti. Partiya tibbiyotni raqamlashtirish deganda aynan nimalar nazarda tutyapti va sohaning raqamlashtirilishi fuqarolarga qanday yengilliklar beradi? Savolingiz ham adolatli bo'ldi. Birinchidan, asab buzilmaydi. Ikkinchidan, hamyonni ko'taradi. Uchinchidan, vaqti navbatchilikda sarg'ayib o'tmaydi. Agar yanada aniqroq javob
beradigan will be bo'lsak, aqlli tibbiyotni less albatta uni huquqiy expensive. asoslarni yaratish kerak. And of course, when we're Ikkinchidan, talking elektron about smart, poliklinikalar hamda elektron yagona anketalar smart joriy qilinishi healthcare, darajasida we need aholimizning to vaqti tejaladi. Ular asabini create and buzmagan holda establish boshqa shifokorga systems murojaat qilganda which hech qanday will muammosiz enable our anketasini ko'tarib bormasdan, population balki raqamlar orqali, kompyuter orqali uni muammosi, diagnozi hal to bo'ladi. see Ya'ni their har bir shifokorga records borgan bizning fuqaroyimizlar digitally through shifokordan ham online, to'g'ri tashxis and qiladi. there Elektron will be poliklinika no bo'lgan uchun. need Va to yagona anketa only going elektronlashtirilgan to one natijasida hospital ana and shu using o'ziga yaqin bo'lgan the paper aptekalardagi arzon, records and hamyonbop taking bo'lgan them and dorilarga going bo'lgan to another o'zini ham hospital, xulosasini olib chiqa oladi. rather than Ya'ni there will be birinchi only gapimiz one aholimizni unified tibbiy system madaniyatini which will oshiramiz. enable us, Ikkinchidan, enable tibbiyot our mutaxassislarining population o'zimizga bo'lgan to mas'uliyatini use oshiramiz. healthcare Uchinchidan, har qanday in a more qog'ozbozlik, efficient way, byurokratiyaga chek and qo'yiladi. Rahmat. there will be less bureaucracy through this. Thank you. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasiga sizga savol. O'zbekiston Liberal Bugungi Democratic kunda katta Party. mamlakatimizning muammolaridan biri bilasiz va mintaqamizdagi bu suv And tanqisligi. the main Bu hammani main o'ylantiryapti va issue sizlarda bilamiz in ham today's tadbirkorlar bor, region ham fermerlar is bor, to'g'rimi? Va suvning eng ko'p water iste'molchilari shortage. va shu And bo'yicha bugun suvni tejash va what are you doing mavjud for the water ko'paytirish borasida conservation partiyani and biror increasing dasturlari, water yechimlari holding bormi? capacity? Do Rahmat. you have any Suv concrete masalasi steps? nafaqat O'zbekistonda, balki butun Thank you. Markaziy Osiyoda Well, dolzarb as you know, hisoblanadi-da. the Shuning uchun water ham prezidentimiz conversation suvdan issues oqilona is relevant to foydalanish not va only suvni Uzbekistan but the tanqisligini whole oldini regions. olish That's borasida why o'nlab our qaror va president, farmonlarni qabul qilib berdilar. our Bugun president respublikamiz bo'ylab o'sha initiated yomg'irlatib, several tomchilatib sug'orish kabi legislative suv tejovchi actions in texnologiyalar keng joriy regulating qilinmoqda. water 2019-yildan usage. boshlab aynan And mana shunday starting from texnologiyalarni joriy 2019, etganlik uchun we are rag'batlantirish tizimi ham yo'lga qo'yildi. Albatta, partiyamiz bu private boradagi entities islohotlarni to'liq implement qo'llab-quvvatlaydi. water Suv reserving water tanqisligi yuzaga kelayotgan water bunday bir conserving davrda systems, yagona there yechim will uni be tejash va rewarded undan for these oqilona actions. foydalanishdir. And Shu our sababli ham main goal is to partiyamiz ensure keyingi that 5 yillikda water is being barcha conserved ekin for the future maydonlarida generation. suv tejovchi And for this, texnologiyalarni our joriy etish zarur party deb hisoblaydi. Suv tejovchi texnologiyalarni states that joriy it is etgan important fermerlarni to 50% implement xarajatlari in the qoplab agriculture beriladi. water conserving Suv systems in the xo'jaligida following davlat 5 years, sherikchilik and va all the outsourcing farmers asoslari such technologies hosildorlikni will oshiradi, be rewarded. rindachilikni ko'tariladi va eng muhimi suvni tejash imkoniyatimiz paydo And bo'ladi. it will ensure that we are Iltimos, conserving reglamentga rioya water. And qilamiz. please Milliy follow the tiklanish partiyasi time. sizga. National Republican Partiyangiz Party, the turn is xotin-qizlarni yours. Now, oilasiga, ayniqsa farzand tarbiyasiga ko'proq your vaqt party ajratish to'g'risida ko'p gapiradi, to'g'rimi? pays Va attention about ba'zan how yosh women farzand should bor spend ayollarni their ishlashga time yoki more o'qishni with davom their family and with their ettirishda children. noqulayliklar And haqiqatan of course, bo'layotganini many guvohi times bo'lamiz. the women, young Barcha women yosh bolali who ayollarning have children farzand or tarbiyasiga va pregnant oilasiga ko'proq cannot vaqt ensure that ajratishni they're working at the ta'minlash same time and maqsadida bring qanday their yechimlarni children. taklif And qiladi? what are your Savolingiz uchun rahmat. proposals Juda ham to to'g'ri this? ta'kidladingiz. Thank you for your question. It is Har very doim ham clearly xotin-qizlarimizga munosib stated mehnat that sharoitlarini we yaratishni va always try to ensure that the women have moslashtirishdan ish equal rejimini and joriy just qilishni va oilada work ko'proq bo'lishni conditions, and qo'llab-quvvatlagan, that at gapirib the kelgan, same time they nafaqat could gapirib kelgan, delegate their bu time bo'yicha to their amaliy family as well. harakatlarni ham And amalga we oshirilgan. are Shuningdek, not yangi only tahrirdagi stating this, mehnat we are taking qonunchiligida practical steps in xotin-qizlarimizga ensuring this as well. moslashtirilgan ish rejimini joriy qilishni taklifi yuqori bo'ldi partiyamizda. Bugungi That's why kunda I partiyamiz yangi mentioned that saylovoldi we want dasturlarida to ensure xotin-qizlarimizga that quyidagi women can work vazifalarni remotely. bajarishni joriy qiladi, Women who are pregnant qo'llab-quvvatlashda. who can work Birinchidan, remotely. gender tenglik And siyosatini izchil davom ettirib borish also va we want to takomillashtirib propose borish. the Ikkinchidan, ideas that we ayollarimizni should oilada continue ko'proq bo'lishlari uchun sharoit we yaratish, should continue the farzand gender tarbiyasiga vaqt equality ajratib va initiative, o'z ustida and ko'proq also at the same time we want to Uchinchidan, ensure farzandi that the bor women have time xotin-qizlarimizga for their oliy ta'lim family and for muassasalarida their children. maxsus xonalar va And bolalar bog'chalari. Eng we also oxirgisi, want to propose farzandlarni that 3 yoshga to'lgunga qadar onalik student ta'tiliga women haq to'lashni tizimini joriy etishni who are maqsad qilib in olgan. the universities have the Ekologik partiyaga access to savolim. all the needs. Mana birinchi Now safar the ayhon question bilan goes to the keldik. O'tgan ecological safar ham party. bir o'sib, bugun nima You o'simlik bilan previously keldingiz? came with several plans, but this time with which plant you came? This plant is called Paradise Bird, and it's not only aesthetically beautiful. Well, my question is relevant to this because we will talk a lot about preserving the nature, and it is always pedantically true that we want to ensure that ecology is always pristine. Does ecological party have concrete steps and mechanisms to ensure environment
ekologik madaniyat bu ekologiya va atrof muhit So, thank you for your question. What is the ecological mindset, ecological culture? What is it? Well, first of all, it is preserving the nature and understanding that we cannot exist without nature. And it starts from the family, and that's why in our program, in our development program, we involved that first of all, the ecological culture starts from the family, because we talked about how the reproductive health care and as well as respect to the nature starts from the family. And also we are proposing to insert ecology as a separate subject in the school systems, and by doing this we will achieve stable and beautiful and pristine society. Now we proceed into the second round, and also we have questions, and our colleague Nafasat will continue. Now we will proceed to questions. Okay, the following question for the National Party. As you know, now we have many private hospitals, and their quality is pretty good. But unfortunately, their price is so high that not everybody can afford them. And what practical solutions do you have for this? Thank you for your question. As it is stated in our Constitution, in Article 48, va turli xildagi tibbiy sug'urtalarni choralarni ko'rish tartibi belgilab qo'yilgan. Shundan kelib chiqib bizning partiyamiz davlat tibbiy sug'urtasini xususiy huquqiy asoslarini takomillashtirish maqsadida davlat tibbiy sug'urta to'g'risidagi qonunni qabul qilishni ilgari suryapmiz. Bu bilan biz aholini, ya'ni fuqarolarimizni mana shu xususiy klinikalarda bepul va imtiyozli foydalanishlariga imkon beradi va mana shu xususiy tibbiyot, ya'ni biznesini bu joyda zarar ham ko'rmaydi va fuqarolarimiz ham mana shu xususiy malakali tibbiyotdan foydalana oladilar. Va bizning partiyamiz davlat sog'liqni saqlash tizimi bo'yicha ham, nodavlat sog'liqni saqlash tizimi bo'yicha ham narxlar ustidan nazorat o'rnatishni zarur deb hisoblaydi. It is crucial that we need to regulate the prices in the medicine sector, in the healthcare sector. And next question. Well, unfortunately, there are still the cases, gender-related cases against women. And what is your proposal in ensuring that the women who have been affected with the violence have the decent Rahmat, lekin juda ham qiynoqli savol. Haqiqatan ham bu muammo bor ekan, albatta unga yechim topilishi kerak. Aynan bizning Adolat partiyasining adolatli o'zining takliflari bor. Birinchidan, aynan shu zo'ravonlikni turli ko'rinishlarga uchragan ayollar uchun maxsus elektron platforma yaratilishi lozim. Ya'ni bir narsaga e'tibor qaratish kerakki, bu platformaga faqat ana shu tayyorga zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz emas, balki har bir ayollarimiz o'z-o'zini huquqini bilish uchun, haddini bilish uchun, oilasiga o'rnini bilish uchun, jamiyatdagi ijtimoiy sifatli hayotga ega bo'lish uchun mana shu platformaga murojaat qilish mumkin. Ikkinchi taklifimiz, albatta bugungi kunda eng yangi kirib kelayotgan yaxshi bir ma'nodagi insonlarimiz, ayniqsa ayollarimiz, bolalarimizni himoya qila oladigan shelterlar albatta bo'lishi kerak. Shelterlar nima? Bular maxfiy boshpana berish orqali bolalarimizni, ayollarimizni zo'ravonlik va tazyiqlardan saqlash, ularning ijtimoiy hayotga bo'lgan qiziqishini orttirish, ishonchini orttirish va yashash uchun ularda kuch topshirish uchun huquqiy ko'mak beradi. Kerak bo'lsa tibbiy yordam beradi. Kerak bo'lsa ularni band qiladi. Band bo'lgan ayol hech qachon o'zini ozdirib qo'ymaydi. Rahmat. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasiga ikkinchi savol. Davomiyligi qariyb 75 yoshga yetgan. Bu juda yaxshi albatta. Ayollar va keksalar salomatligini saqlash bo'yicha partiyada qanday tashabbuslar bor? Ayollar salomatligi bu millat salomatligi. Keksalarimiz salomatligini saqlash va ularni rozi qilish bizni xalqimizga xos bo'lgan muhim qadriyatlardan biri hisoblanadi. Shu bois ham prezidentimiz tomonidan ayollarimizni, keksalarimizni salomatligini asrash, onalik va bolalikni muhofaza qilish, milliy genofondimizni yaxshilash borasida qator islohotlar amalga oshirildi. Bu borada qator farmon va qarorlar qabul qilindi. Xususan
asosan 2023-yilning o'zida 6,5 millionga yaqin ayollarimiz tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Yoki 6,5 mingga yaqin ehtiyojmand ayollarimiz davlat hisobidan jarrohlik operatsiyalari o'tkazildi. Yaqin kunlarda mana shu yaxshi bir an'ana paydo bo'ldiki, keksalar salomatligi oyligi aksiyalari o'tkazilyapti. Avgust oyida ham o'tkazildi. Mana shu bir yilda 1 millionga yaqin keksalarimiz tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, zarur maslahatlar berilyapti. Albatta bizning partiyamizda ham bu borada aniq tashabbuslar bor. Biz 40 yoshdan oshgan ayollarimizni davriy tibbiy ko'rikdan o'tkazib va 70 yoshga and continue Reglamentga amal qiling. Milliy tiklanish demokratik partiyasiga navbatdagi savol: fuqarolarimizning, ayniqsa yoshlarimizning sog'lom va yetuk bo'lib voyaga yetishi iste'mol qilinayotgan oziq-ovqat va ularning modifikatsiyasiga ham bog'liq. Hech kimga sir emas, bugungi kunda turli ko'cha ovqatlari va yarim tayyor taomlar ko'payib ketdi. Har doim ham ularning ekologik tozaligi yoki tarkibi bo'yicha aniq javob olishning imkoni yo'q. Partiya bu borada qanday tashabbuslarni ilgari surgan, bizga qanday yechimlarni taklif qila oladi? Partiya sog'liqni saqlash sohasida qanday vazifalarni ilgari surmoqda? 1 daqiqa vaqt ketdi. Juda ham to'g'ri. Bizning partiyamiz ta'lim va tarbiyani har doim ustuvor deb hisoblaydi. Bu bilan bizning partiyamizning boshqa sohalardan qiziqish yoki e'tibor yo'q degani emas. Sog'liqni saqlashga ham jiddiy e'tibor qaratamiz, chunki ta'lim va tarbiya sog'lom tandagina o'z ijobiy natijasiga ega bo'ladi. Va shuning uchun bugungi kunda xalqimizning salomatligini mustahkamlashda davlatda sog'liqni saqlashni rivojlantirishni hamda sog'lom turmush tarzini shakllantirib borishda, tibbiyotda turli tibbiy sug'urta shakllarini joriy etishni muhim masala deb hisoblaydi. Bundan tashqari partiyamiz shuningdek bugungi kunda dorivor shifobaxsh giyohlarni sanoat darajasida yetishtirishdi. O'zbekistonda sog'lom ovqatlanishni milliy konsepsiyasini hamda tibbiy giyohlarni shu tibbiyot va tabobatni qo'llashda qonun qabul qilishni ustuvor deb belgilaydi. Bundan tashqari turli xil dori vositalarini reklamasini kamaytirishni, dorilarni retseptsiz berishni kamaytirishni hamda antibiotik dorilarni o'z qo'liga oladi. Rahmat. Ekopartiyaga navbatdagi savol: so'nggi yillarda energetik ichimliklar nom va son jihatdan ko'payib bormoqda. To'g'ri, u 18+ bo'lishi mumkin, ammo buning zarari haqida ham hamma gapiradi, lekin nazarimda choralar ko'rilmayapti, deyaptilar. Bu yilgi saylovda Ekopartiyaning bu borada biror taklifi bormi? Vaqt ketdi. O'zim shifokor bo'lganim uchun professional yondashishga harakat qilaman bu savolingizga. To'g'ri, bugungi kunda urf bo'ladigan bu energetik ichimliklarimiz o'zi bundan bir necha yil avval Yaponiyada dori vositasi sifatida ishlab chiqarilgan. Keyinchalik bu Yevropa va Amerikada ommalashtirib, tarkibida turli xil kimyoviy vositalar qo'shilgan. Energetik ichimlik tarkibidagi o'sha kofein, taurin degan moddalarimiz birinchi navbatda inson organizmiga jiddiy ta'siri bor. Markaziy asab sistemasiga, suyak bo'g'in sistemasiga, yurak qon tomir sistemasiga. Shu sababli ham ushbu energetik ichimliklarimizni biz yoshlarga, o'smirlarga, homilador hamda emizuvchi ayollarimizga va yurak qon tomir sistemasida kasalligi bor aholimizga va qandli diabet bilan kasallangan aholimizga iste'mol qilishni tavsiya etmaymiz. To'g'ri, bugungi kunda amaldagi qonunchiligimizda bor. 18 yoshga to'lmagan bolalar uchun energetik ichimlik sotish bu javobgarlik choralari bor. Va bizning partiyamizni ham bu borada qat'iy pozitsiyasi bor. Ya'ni 21 yoshga kirmagan bolalarga energetik ichimlikni sotishni taqiqladi. Bu bilan bolalarimizning sog'lom kelajagini ta'minlaydi. Rahmat. Rahmat Nafosat. Hozir qisqa, juda qisqa reklama, so'ng qalampir raundga qaytamiz. Biz bilan birga bo'ling. Hurmatli teletomoshabinlar, yana qaytamiz. Teledebatlar davom etyapti va teledebatlarda juda mana shu 5-chisida o'ylaymanki, ko'pchilik buni yoqtiradi va ungacha yoqtirgan. Biz qalampir raund deb atadik, shu joyiga keldik. Sababi biz bilmagan, lekin siyosiy partiyalar bir-birini bilgan, bir-biri nozik joylarini bilgan, bir-biriga atab qo'ygan shirin va shakar va shu bilan birga qalampirli savollarni berishyapti va o'ylaymanki, mana shu aynan shu raundimiz haqiqatan ham bahs munozara maydoniga aylanyapti. Demak, hozir sizlarga 30 soniya beriladi savol berishga, ko'p bermaylik, javobga 1 daqiqa va o'ylaymanki, sizlar bir-biringizga hozir hamma shu saylovga bir kun qolganda aytib oladigan gaplaringlar va savollaringlarni berishingiz mumkin. Boshladik. Birinchi bosqichda
Xalq demokratik partiyasi UZDPga savol beradi. Marhamat. Partiya dasturida tibbiy sug'urta, davlat tibbiy sug'urta bilan birgalikda xususiy tibbiy sug'urtani ham joriy etish tashabbusini ilgari surgansiz. Ammo xususiy tibbiyot tadbirkorlikning bir shakli hisoblanadi va ular uchun birinchi o'rinda foyda olish maqsad qilib olingan bo'ladi. Buni qanday amalga oshirmoqchisiz? Va Xalq demokratik partiyasi tibbiy sug'urtani davlat tomonidan amalga oshirilishini ma'qullaydi. Lekin sizlar mana shu tibbiy sug'urtani ham tadbirkorlikka aylantirmoqchisizlar shekilli. Retorik savol bo'ldi. Agar biz ishonmaganimizda bu taklifni, bu tashabbusni ilgari surmasdik. Agar xorijiy tajribani o'rganadigan bo'lsak, davlat va nodavlat tibbiy sug'urtasi bir-birini to'ldiruvchi tizim sifatida e'tirof etiladi. Umuman yurtimizda sog'liqni saqlash sohasida amalga oshirilgan islohotlarni e'tirof etadigan jihati bu prezidentimiz tomonidan mana shu tibbiy sug'urtalash tizimini joriy etilganligi. 3 yil avval Sirdaryo viloyatida tajriba sinov tariqasida davlat tibbiy sug'urtalash tizimi joriy etildi va bu o'zini oqladiki, bugun butun respublika bo'ylab ushbu amaliyot tatbiq etilyapti. Albatta, xususiy tibbiy sug'urtalash tizimini joriy etish bo'yicha o'zida tashabbusni ilgari surayapti. Nimagaki bu tadbirkorlik faoliyati bo'lishi mumkin, lekin biz fuqarolarimizga tanlov imkoniyatini kengaytiramiz va albatta raqobat muhitini shakllantirish evaziga biz narxlar mutanosibligini va sifatli xizmat ko'rsatishni qat'iy nazoratga olamiz. Rahmat. Marhamat. Adolat Milliy tiklanish partiyasiga savol. Adolat Milliy tiklanish partiyasiga. Zaldanmi? Marhamat. Adolat bering. Sevara O'rinboyeva, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Beradigan savol juda ham ko'pchilikni o'ylantiradigan. Yo'q. Ko'pchilikni o'ylantiradigan, shu bilan birgalikda millionlab xalqimiz ham shu savolning javobini kutyapti. Savolimiz shundan iborat, mana bilamiz, hammamiz tirik jonmiz, kasal bo'lamiz, biror bir dard bilan og'risak, bir nechta shifokorga vaqt kelsa murojaat qilishimizga to'g'ri keladi. Lekin shunaqa holat bo'ladiki, masalan 2-3 ta shifokorga murojaat qilsangiz, hammasini tashxisi har xil bo'ladi. Natijada nima bo'ladi? Masalan, ba'zi bir shifokorlar qo'ygan tashxis natijasida o'sha bemor tuzalish o'rniga aksincha holati yomonlashadi. Hamda o'sha bemor shifokorga borib, holatim yaxshilanmadi, siz bergan, masalan, siz buyurtma qilgan davolash choralarini qildim, lekin menda natijasi bo'lmayapti desa, shifokor aytadiki, yo'q, kechirib qo'ying. Savol cho'zilib ketdi. Savol. Sizga to'g'ri tashxis qo'yganman dedi. Istasangiz boshqa shifokorga boring dedi, yoki bo'lmasam yana mana bu tibbiy ko'riklardan o'tishingiz kerak dedi. O'zimni olganda partiya bunday holatni bartaraf etish bo'yicha o'z dasturida nimalarni ilgari suryapti, qanday tashabbuslari bor, yoki bo'lmasam partiya uchun bu kabi masalalar ahamiyatli emasmi? Marhamat, javob. Milliy tiklanish. Savol tushunarli. To'g'ri, bugungi kunda dunyo miqyosida salomatlikni to'g'ri tashxis qo'yish va uni davolashda xalqaro standartlar belgilangan. Lekin aynan bir ixtisoslikdagi turli vrachlarning dunyo qarashi, uning bilimi, saviyasi yetishmaganligi uchun aynan shunaqa noto'g'ri tashxis qo'yishlar yoki noto'g'ri davolash holatlari kelib chiqyapti. Buning oqibatida dunyo miqyosida har yili 1 million inson vafot etyapti yoki nogiron bo'lib qolyapti. Partiyamiz bugungi kunda oilaviy shifokorlikni rivojlantirish va kengaytirib borishni buning uchun taklif etadi. Hamda aholining tibbiy madaniyatini rivojlantirib borishni muhim deb va tibbiyotda turli sug'urta shakllarini joriy qilishni muhim deb hisoblaydi. Endi savolingizga qaytadigan bo'lsak, biz partiyamiz o'zining dasturlarida noto'g'ri o'sha tashxis qo'yish va davolashni joriy qilsa yoki davolash uchun noto'g'ri ma'lumotlar bergan bo'lsa, javobgarlikni belgilashni kuchaytirmoqchimiz. Bundan tashqari, amaldagi qonunchilikda to'g'ri tibbiyot muassasalari davolashda xatolikka yo'l qo'ysa, uni xarajatini qoplab berishi bor tibbiy tashkilotlar. Lekin biz partiya aholining salomatligini muhim deb hisoblaganimiz uchun ushbu taklifni joriy qilyapmiz. Bo'ldi. UZDP partiyaga. UZDP partiyaga. Savolni zaldan marhamat, faqat tezroq. Savollarni qisqa beringlar, ko'proq ketyapti. Marhamat. Zokir Yorqinman. Ekologiya partiyasi dasturida shunaqa bir taklif bor, ya'ni tadbirkor aholi yashash punktlarida oqova suvlarga noxush hidga chiqarayotgan bo'lsa,
if an enterprise is releasing o'z faoliyatini ya'ni shu dirty water into the canals, o'z faoliyatini then we propose to stop the activity of such enterprises. Yangi tahrirdagi And mustahkamlangan mutanosiblik prinsipiga zid emasmi va isn't umuman taklifingiz against the constitutional huquqlarini cheklab articles qo'ymayaptimi? and Yo'q, isn't albatta. restricting the entrepreneurs' Konstitutsiyamizda rights. mutanosiblik prinsipi No, in bilan our birga constitution, along with konstitutsiyamizda alohida belgilab proportionate, qo'yilgan har kim qulay atrof muhitga ega bo'lishi kerakligini ham responsible unutmasligimiz for kerak. the environment. To'g'ri, bu We should tashabbusimiz not ba'zi bir forget tadbirkorlarga this. Yes, yoqmasligi this mumkin, initiative may not lekin be konstitutsiyamizda welcomed by alohida some belgilangan mol enterprises, mulkdan but our foydalanish bu constitution birinchi navbatda envisages atrof that muhitga zarar usage of keltirmasligi kerak. property should Biror not bir harm the shaxsga yoki environment. davlat yoki jamiyatni huquqlarini yoki Also, kafolatlangan manfaatlarini it should paymol not qilmasligi breach kerak. the Oddiy rights of masalan a Yevropa person mamlakatlarida or ham ko'radigan organization. In bo'lsak, o'sha European badbu hid countries, chiqarayotgan korxona when there atrofida are yashagan aholining salomatligi yoki ularning enterprises which mol are mulkiga bo'lgan polluting the air daxlsizligi or uchun yuqori environment, kompensatsiyalar then to'lanadi. they have Va to pay bu compensations jamoatchilik e'tiroziga for sabab those bo'lsa, korxona tashkilot people faoliyati who are to'xtatiladi. living Biz nearby. ham bugungi kunda And they mana shu stop atrof their muhitni zararlaydigan korxonalar uchun activities. That's ekologik why xavfsizlikni we kuchaytirish have to tarafdorimiz. increase the Va environmental albatta bunday protection, korxonalarni and to'xtatib such qo'yishga ham bor. Biz enterprises yashillar must sifatida stop birinchi navbatda their ekologiyani tozaligi va inson activities which salomatligini are birinchi harming o'ringa the qo'yamiz. environment. Milliy tiklanish Xalq demokratik National partiyasiga. revival to People's Rahmat. Democratic Milliy Party. tiklanish savol zaldanmi? National revival Milliy party. tiklanishchilar. Your question from audience. Assalomu alaykum. Gapiravering, gapiring. Savolim O'zbekiston Liberal My Demokratik question partiyasi to vakiliga. representative Oxirgi of paytlarda OZDF. ijtimoiy Lately tarmoqlarda in social media, ko'rib turibmizki, ayollarni can oiladagi, observe that, jamiyatdagi, umuman women, jamoat tashkilotlaridagi o'rni noto'g'ri talqin qilinib, ularga women's nisbatan role in eskicha the qarash society bilan is ularga not, baho berilishini kuzatib boryapmiz. Va shuningdek, appreciated, ba'zi and qo'shtirnoq sometimes, ichidagi gender masalasi bo'yicha so-called, o'zini mutaxassis, ekspert deb hisoblaydiganlar ham gender mana shunday experts, fikrlarni ilgari surishmoqda. also Savolim, promoting the mana shunday discriminating ideas munosabatlarga against partiyangizning women. So, pozitsiyasi what qanday? is the position of your Rahmat. party to such Marhamat, issues? Ming afsuski, ba'zi bir populistlar It is so o'zlarini regrettable mana that shu some gender tushunchasini populists noto'g'ri talqin qilib, they wrongly to'g'ri interpret orttirish the gender harakatida bo'lishyapti, equality lekin and gender they are tenglik bu butun looking dunyo for some tomonidan tan olingan hype, BMTning but the 17 gender ta barqaror equality is a part of maqsadlardan biri 17 hisoblanadi. SDGs of the Gender United tenglik degani Nations. bu oilada The ayollar gender boshliq bo'lishi equality kerak degani emas. does not mean that Va bizni a bundan woman ko'ra should be muhimroq superior than a man masalalarimiz bor. Eng muhim masala bugun jamiyatda ayollarimizni tazyiqdan, zo'ravonlikdan, tajovuzlardan himoya qilishimiz kerak. Huquqiy asoslarni hayotga tatbiq etishimiz kerak. Ayollarimiz oilada, ishda, ko'chada emin-erkin, xavfsiz yashashi, ishlashi, o'qishi uchun sharoitlarni yaratib berishimiz kerak. Aytishimiz mumkinki, bugun yilni boshidan boshlab ichki ishlar xodimlari tomonidan 40 mingga yaqin mana shu himoya orderlari rasmiylashtirildi. Mana shu himoya orderlarining orqasida turgan, zulm ko'rayotgan va ko'rgan ayollarimizni taqdir bizni qiziqtirishi kerak. Shu boisdan ham ayollar oilada boshliq emas, baxtli bo'lishni xohlashadi. Shuning uchun ham bizning partiyamiz bu boradagi islohotlarni qo'llab-quvvatlaydi. Rahmat. Populist kimligi ochiqlanmadi, lekin tushunarli. You didn't say who is Eko populist, partiya but we got adolat it. kim? So Marhamat. Eco savol. Party Qayerdan bo'ladi? questions O'zim Adolat. beraman. Yeah, Marhaba, I'm o'zi bering. going to ask the Savol question. shundan My iboratki, question tibbiyot is as following. sohasini In the medical nima deydi, daromad sphere, olish manbaiga aylanib qolmasligi uchun should not be nodavlat turned tibbiyot into muassasalarini tijorat sort of, tashkilotidan notijorat tashkilotga business, o'tkazish tashabbusini and, ilgari that's suryaptilar. why you are Bu holat promoting tibbiyot to turn the sifatini health oshishiga kafolat beradimi? companies, Aksincha commercial bo'lib companies qolmaydimi? into NGOs. Savolga rahmat. Isn't it Eshitib qoldi. Sizga juda wrong havasim keldi. decision? Sabringiz menimcha juda ham temirdan ekan. Chunki Thank yaqinda you for o'zim your bir patience xususiy because tibbiyot recently I muassasasiga visited tashrif recently buyurganimda a muolaja private olganki, o'limga medical chekib clinic. bergandan keyin ancha When mazam they qochdi, chunki uni bir yonida bir nechta showed no'llari me bor edi. Shuning uchun ham nodavlat receipt, tijorat tashkilotlari, almost tibbiy fell maskanlarni albatta because it was bizni so expensive. notijorat tashkilotiga o'tkazishni tarafdorimiz. Nima And, uchun? we are, Birinchidan, ham proposing davlat to tashkilotlari, tibbiyot muassasalarida ham nodavlat tashkilotlarda transfer the albatta ham status malakali of, mutaxassislar, ham commercial sifatli medical tibbiyot yordamlari, entities into muolajalari va ularning non-governmental bergan tashxislari albatta to'g'ri organizations, bo'lishi kerak. and, Sifatli tibbiyot so xizmat, that it tibbiyot will muolajalari ensure bo'yicha that the xizmat ko'rsatilishi diagnosis, kerak. Bir narsaga e'tibor is qaratishimiz the, kerakki, agarda correct biz one and, mana shu tibbiyotni the daromad quality of manbaiga service aylantirib, will aynan shuni maqsad qilib will be qo'yadigan bo'lsak, improved, demak ertaga millatimizning and it will sog'lomlashishidan mean ancha that, muncha the masalalarga health e'tibor of our qaratamiz. population Shuning uchun ham will bizning be way partiyamiz better. ilgari surayotgan g'oyalar And, albatta that's why hamyonbop, our albatta asar initiative joyida bo'lishi kerak. Albatta for sifatli
ta'lim va tibbiyot muassasalari o'zining ichine olib borish kerak. Rahmat. Sifatli bo'lish uchun nima qilish kerak? Ikkinchi bosqichga o'tamiz. Moving on to the Xalq second demokratik stage, partiyasi vakili People's Adolatga savol. Democratic Party Marhamat. asks from Adolat Party. Sizning partiyangiz dasturida dorixonalar sonini maqbullashtirish ilgari surilgan. Lekin buni qanday amalga oshirasiz? Chunki aksariyat dorixonalar tadbirkorlar tarafidan tashkil qilinadi. Tadbirkorlik subyektlari tomonidan tashkil qilinadi. Bu tadbirkorlarning huquqlarini poymol qilmaydimi? Sizning tilingizda aytganda bu adolatlimi? Juda ham adolatli, juda ham adolatli. Nima uchun? Birinchidan biz bilamizki, qani bir raqamlarga murojaat qilaylik. Oxirgi 7 yil ichida 40% bizni dorixonalar oshgan. 2300 ta insonlarga bitta dorixona to'g'ri kelyapti. Agar jahon tajribasini oladigan bo'lsak, Daniyada 18 mingta odamga bitta dorixona to'g'ri keladi. Boshqa davlatlarda bo'lsa undan ham kam 5 mingga, AQShda yoki Buyuk Britaniyada 5 mingdan nafarga bitta dorixona keladi. Bizani faqat qo'rqinchli partiya qilib ko'rsatib qo'ymanglar. Biz dorixonalarni maqbullashtirishni tarafdorimiz. Ya'ni dorixonalarni kamaytirish hisobiga ana shu aholini hududini o'rganib chiqish kerak. Ehtiyojini o'rganib chiqish kerak. Ya'ni logistikasini o'rganib chiqib, yana gap bo'lish kerak emas. Uzoq o'zi bitta dorixona bo'lgan uzoq hududdagi qishloqdagi dorixonani olib qo'yish emas bizning maqsadimiz. Balki maqbullashtirish. Birinchidan narxini, ikkinchidan uni sifatini va uni olib kelayotgan ana shu aytgandek tadbirkorlarni sindirmaslik uchun sifatli va mana shu olib kelayotgan dorilarga o'zi javob berish kerak. Hayotimizni zomin qilish kerak. O'zlidep ham adolatni bu tashabbusini noo'rin deb hisoblaydi. O'zlidep also disagrees with Adolat. Xalq demokratik partiya. Adolat endi Eka partiyaga. Adolat Eka partiyaga. Savolingiz? Adolat sizlarda mana hozir shunaqa tartib bizda. Adolat Eka partiyaga. Adolat Party asks the Marhamat. Mikrofonni yoqasizmi? Cho'ntagimda necha yillardan beri nafaqat bu saylovda dasturingizda necha yillardan beri mana shu narsaga qarshi kurashib kelyapsiz. Ya'ni bu xolismi, xolamizmi hozir ham mana shu savdo tarmoqlarida ham u yoqqa qayerga borsangiz mana shu narsani bir narsani berib bizning oldimizga berishadi. Hatto qani shunchalik jon-jonimizga tanimizga singib ketdiki, cho'nchagini olib yuribman. Ayol kishi hamma narsaga tayyor turishingiz kerak edi. Nimani yana biza hozir ko'rsatyapsiz? Nimani hozir bugun yana o'zi saylov dasturingizda nimani qanday aniq mexanizmlarni, aniq takliflarni bermoqchisiz? Qachon bundan yo'q bo'lamiz? Qachon buni yo'qotamiz? Mechanisms to get away with this plastic. Ekologiyaga jiddiy xavf soladigan, ekologiyaga jiddiy xavf soladigan bunaqa masalalar adolatni qiynayotganini juda ham xursandmiz. To'g'ri, bugungi salom berdi. Salom very pleased that such issues are also concerned the Adolat. Bugungi kunda bu kabi mahsulotlardan zamonaviy dunyoda birato'la voz kechish qiyin. Butun dunyoda. To'g'ri, bundan foydalanishni minimallashtirishimiz mumkin. Shu sababli ham biz saylovoldi dasturimizda bosqichma-bosqich ushbu mahsulotlardan, ya'ni kimyoviy qadoqlash mahsulotlaridan yoki mana bunaqalardan voz kechishni bosqichma-bosqich amalga oshirmoqchimiz. To'g'ri, bugungi kunda dunyoda eng ko'p ishlatiladigan mana shu bir martalik idishlarni yarmidan ko'pi oxirgi 15 yillikka to'g'ri kelyapti. Bu 2050-yilga borib esa 2 karraga oshishi kuzatilmoqda. Mana bunaqa plyonkalardan bugungi kunda eng achinarlisi haqiqatan ham juda ko'p va keng foydalanyapmiz. Buni misolda aniq savol, kafolat bormi? Ikkinchi cho'nchagini ham shunaqa narsa olib yurmasligiga kafolat bormi? Shuning uchun agarda bizni partiyamiz ertaga bu narsani bosqichma-bosqich amalga oshirib butun dunyo bilan birgalikda amalga oshiramiz. We will implement this project. Rahmat. Ya ochiq savolga munosib javob. Hurmatli do'stlar, teletomoshabinlar, hammani uyda televizori bugun pultda boshqariladi. Iltimos pultingizni olingiz. Biz hozir Zo'r TV, sevimli kanal, Meni yurtim kanalidan chiqib ketamiz va qo'lingizga olib siz bizni Renaissance kanaliga, UzReport kanaliga va Renaissance TV channel va as well as dunyo bo'ylab kanallariga dunyo bo'ylab so'raymiz, chunki bu vaqt tugadi. Biz ular nodavlat kanallar, ularga nima qila olmaymiz. Renaissance'da va UzReportda bizni ko'ring va Halima aytgan kanallarda. Juda qizg'in paylarga kelyapmiz. Yaxshi, kayfiyatlaring yaxshi. Qalamqiranchi bo'libsizlar, qizlar. Gap yo'q sizlarga. Keyingisi bizda hozir Eka partiya, Uzlidep HDPga. To People's Democratic Party. Siz partiyangiz dasturida mana shu faol keksalik to'g'risidagi tashabbusni ilgari surayapsiz va bunda siz keksalarni barcha sohalardagi faoliyatini rag'batlantirishni maqsad qilyapsiz-da. Bu tashabbus nazarimda pensiya yoshini uzaytirishga shama bor bu tashabbusda va aynan mehnatini, rohatini ko'radigan davrga tajovuz bor deb nazarimda.
Menimcha siz bizning g'oyamizni noto'g'ri talqin qilyapsiz. Kechirasiz, faol qarish deganda biz pensiya yoshini uzaytirishni nazarda tutmayapmiz. Aksincha, biz amaldagi pensiya yoshini saqlanib qolishini tarafdorimiz. Sog'lom qarish degan bu mutlaqo boshqa narsa. Bunda jismoniy faollik to'g'risida gap ketyapti. Tabiiyki, inson jismoniy faol bo'lsa, uning salomatligi yaxshilanadi. Keksalarimizning mehnatining rohatini ko'rish uchun ham ular sog'lom qarishlari zarur deb o'ylaymiz va biz mana shu pensiya yoshidagi qariyalarimizdan jamoatchilik ishlarida ularning o'zlarining yoshlariga mos bo'lgan ishlarni topib berib, ulardan bilimlaridan, salohiyatlaridan foydalanishimiz ularning jamiyatda kerakli ekanliklarini his qildirishimizga olib keladi va bizning mentalitetimizda nuroniylarga, keksalarga bo'lgan hurmat va ehtiromni bildiradi. Milliy tiklanish partiyasi HDPga. Xalq demokratik partiyasi. Milliy tiklanish partiyasi HDPga. Marhamat. Xalq demokratik partiyasi asosan o'zining dasturlarida ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni qo'llab-quvvatlashga urg'u berib turadi. Lekin hayotda bundan ham muhim masalalar bor. Masalan, xotin-qizlarning oliy ma'lumotli bo'lishi yoki ular iqtidorli qizlarni qo'llab-quvvatlashda yangi aniq muhim tashabbus va takliflarga egamisiz. Sizning bundan xabaringiz bo'lmasligi mumkin emas, chunki bizning elektoratimizning bir qismini xotin-qizlar tashkil qiladi. Biz ta'limda tenglikni ta'minlash tarafdorimiz. Bu aynan xotin-qizlarning bilim olish huquqlariga ham taalluqlidir. Biz dasturimizda xotin-qizlar hayotini yaxshilash, ularning huquqlarini kafolatlash borasida ham bir qancha tashabbuslarni ilgari surganmiz. Shuningdek, ularni ayollarni kasb hunarga o'qitish, ularni oliy ta'limda qamrab olish ham bizning har doim maqsadlarimizning asosiy maqsadlarimizdan biri bo'lib kelgan. Homilador va bola tarbiyasidagi oliy ta'limda ayni vaqtda ta'lim olayotgan ayollarimiz uchun masofadan o'qitilish yoki bo'lmasa vaqtincha ba'zi bir sabablarga ko'ra o'qishini to'xtatib qo'ygan va paytdan 1-2 yildan keyin aynan shu kelgan joyidan takrorlab davom ettirib ketish bu oliy ta'limga qamrab olishni kafolatlaydi va qizlar, ayniqsa qiz bola farzand o'stirayotgan ota-onalarimizning ham oliy ta'limga bo'lgan ishtiyoqini oshiradi. Eka partiya milliy tiklanishga marhamat. Yana shu tibbiyot sohasiga savol beraman, qiziqishim bor. Partiyangiz dasturida oilaviy shifokorlik tizimini kuchaytiramiz degan tashabbus ilgari suryapsiz. Bu bugungi kunda bizda bu tizim mavjud. Aynan nimani kuchaytirmoqchisilar va buni aniq mexanizmi bormi? Albatta, partiyamiz o'z dasturlarida oilaviy shifokorlikni rivojlantirish nima maqsadda kiritilganiga e'tirof etmoqchiman. Birinchi navbatda aholimizning salomatligi partiyamiz uchun juda ham muhim. Bugungi kunda amaliyotda oilaviy poliklinikalar o'zining ijobiy natijalarini berdi. Masalan, eng chekka olis hududlarda aholining sog'lom turmush tarziga rioya qilishi, tibbiy madaniyatni rivojlantirish orqali turli kasalliklarni, qon bosimi, diabetik hamda onkologik kasalliklarni kamaytirishga erishildi. Biz oilaviy shifokorlikni yanada jadallashtirish orqali, masalan, aytaylik, Amerika Qo'shma Shtatlarida oilaviy shifokorlik markazlarida xotin-qizlarning tug'ruqini amalga oshirish yoki murakkab bo'lmagan kichik operatsiyalarni amalga oshirish va diagnostik to'g'ri tashxis qo'yish malakali talablar joriy etilgan. Biz ham aynan bizning oilaviy shifokorlik markazlarimizda xalqimizga muhim sharoit yaratirish uchun mana shu amaliyotni joriy qilishni taklif etmoqdamiz. Chunki oilaviy shifokorlarimiz tor doiradagi shifokorlar doimiy malakasini oshirib borish, tibbiyotdagi yangi texnika vositalarini o'zlashtirib borishni muhim deb hisoblaymiz. Uchinchi bosqichga o'tdik. Xalq demokratik partiyasi vakili milliy tiklanishga. Zaldara, marhamat, tezroq. Javoblarni eshitamiz. Savol bergandan keyin iltimos javob eshitinglar. Barchaga ma'lum. Gapiring. Barchaga ma'lum, so'nggi yillarda yurtimizda anomal iqlim o'zgarishlari kuzatilib turibdi. Milliy demokratik partiya saylovoldi dasturida
And in bu the program muammoga of your party, tayyorgarlik ko'rish va uning xavfini kamaytirish bo'yicha you talk about the dasturlar ishlab mitigation chiqish taklifi bilan chiqmoqdasiz. of Aytingchi, bu this climate takliflarni change. qanday amalga How are oshirmoqchisiz you va going to aniq implement mexanizmlarni these aytib proposals and what are the mechanisms? Rahmat. Thank you. To'g'ri, bizning partiyamiz Indeed, our ekologik party, o'sha muammolarni bartaraf etishda hozirgi kunda bilasizmi, xalqimizni very active in terms kundalik of environment hayotida problems, anomal and, sovuq, anomal issiq we're talking about the iboralari abnormal tez cold or takrorlanib turibdi. abnormal, O'tgan yildagi anomal sovuq, bu yilgi heat. anomal issiq Last bevosita year's o'zimizni the boshimizdan o'tdi. abnormal Va bunday cold, holatlar or iqlim abnormal o'zgarishi heat, orqali turli were salbiy observed in ta'sirlarni keltirib Uzbekistan, chiqardi. and they brought Masalan, about aytaylik, the anomal issiqda negative qon effect. bosimi bor, For example, ikkilamchi in kasalligi abnormal bo'lgan heat, katta yoshdagi people with insonlarimiz blood pressure qiynaldi. and Nafaqat elderly people, insonlarimiz, they balki suffered. ekologik atrof muhitni va Not only hayvonot people, but the olamiga ham environment o'sha as well iqlim as buzilishlarini o'zining salbiy ta'sirlarini ko'rsatdi. animals Iqlim also o'zgarishlarini suffered. oldini And, olishda partiyamiz to mitigate atrof the muhitni climate muhofazasini change, ta'minlashda va inson salomatligini party ta'minlashda proposes bir qator o'zga a vazifalar number belgilab of, oldi. Aynan mana shu iqlim tasks. o'zgarishlarini oldini olishda In regard profilaktik to ishlarni mitigating amalga climate oshirish change, va bu we orqali will chora-tadbirlarni belgilab, uni relevant amalga measures oshirishni hamda and iqlim o'zgarishida implementation ekologik and, muhitdan kelib chiqib coming inson from salomatligi va the atrof muhit environmental muhofazasini condition, ta'minlashni we o'z bo'yniga olyapti va proposing the takliflarni ensuring kiritib boryapti. health of population. Iltimos, rioya qilamiz. Please abide by Mash'alov the time frame. Adolat partiyasi UZLIDEPga Party marhamat. asks UZLIDEP. Zaldam adolat. From Adolat the bormi? audience, yeah, where is Adolat represented? Bor bo'lsa gapiring. Gapiring, adolat. Please go ahead. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda mamlakatimizda yiliga o'rtacha 10-12 million tonna chiqindi, maishiy chiqindi yig'iladi. Domestic waste is collected in our country. Biroq mana shu maishiy chiqindilarni qayta ishlash darajasi mamlakatimizda hamon pasligicha saqlanib qolyapti. Mana shu qayta ishlash darajasining pastligi natijasida because of this, in our landfills, we are burning the waste, buning natijasida the aholi domestic salomatiga waste. zarar As a result of this, it ekologik holatlarni yomonlashiga negatively ta'sir affects the health of our population, as well as the environment. Tadbirkorlar tashkil etgan partiya bu borada qanday aniq takliflar bera What are oladi? the clear proposals of your party? Rahmat. Keyingi yillarda chiqindilarni inson salomatligiga ta'sirini kamaytirish borasida yurtimizda keng hajmdagi ishlar amalga oshirildi. O'ndan oshiq qaror va farmonlar qabul qilindi. Oldin nima qilardik? Chiqindi bo'lsa yo yoqib yuborardik, yo ko'mib yuborardik-da. Hozir nima qilinyapti? Mana shu chiqindi poligonlari hozir maxsus ekosanoat zonalariga aylanmoqda. Yoki chiqindidan o'g'it elektroenergiya olish bo'yicha loyihalar amalga oshirilyapti. Yoki o'sha chiqindi poligonlari atrofida yashil belbog'lar hosil qilinyapti-da. Bizni partiyamiz ham ushbu boradagi islohotlarni izchil davom ettirish tarafdori bo'lib, bir qator tashabbuslarni ham ilgari surayapti. Biz barcha tuman va shaharlarda qattiq maishiy chiqindilarni to'plash xizmatini to'liq yo'lga qo'yib, mana shu chiqindini qayta ishlash hajmini 65% ga yetkazish bo'yicha maqsadlarimiz bor. Albatta, butun dunyoda hozir rivojlangan davlatlarda chiqindiga muammo sifatida emas, imkoniyat sifatida qaralyapti. Rivojlangan davlatlar hozir chiqindini to'liq qayta ishlayapti. UZLIDEP adolatga savol. UZLIDEP adolatga savol. Zaldan marhamat. Assalomu alaykum. Savolim Adolat sotsial-demokratik partiyasi vakiliga. Partiyangizning saylovoldi dasturi bilan tanishdim va partiya dasturida mana shu dori narxlarining sun'iy ravishda oshirilishini oldini olish maqsad qilib qo'yilgan. Yechimi sifatida esa mana shu dori vositalarining dori vositalarining harakatlanish zanjiri texnologiyasini kuzatuvchi bir taklif sifatida kirityapsiz. Lekin bu taklif nazoratini davlat tashkilotlaridan tashqari o'sha jamoatchilik vakillari va ommaviy axborot vositalari qanday qilib kuzatishi mumkin? Bu menimcha hammaga qiziq bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Singlim yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaqingina ko'rishganimizda aptekalarda yurib, dorixonalarda eng arzon dorini qidirayotgan edingiz. Qancha topdingizmi shu dorilarni? Mana shu savolga javob. Nazorat albatta bo'lishi kerak. Nazorat albatta fuqarolik faol pozitsiya nuqtai nazaridan. Ommaviy axborot vositalari vakillarini esa nazorati o'tkir qalami va mana bunday kamerasi orqali bo'lishi kerak. Biz dorixonalar
manbalardan ana shu biz hozir aytayotgan dorilarning yagona elektron bazasi to'g'risida gapiryapmiz. Alohida tadbirkorning xususiy tashkiloti uchun emas, davlat tashkilotiga tibbiyot muassasasi uchun emas yoki bo'lmasa o'zini qarindoshiga ochib qo'ygan bir necha aptekalarga narxi oshib ketayotganlar uchun emas. Yagona dorixonalar uchun yagona dorilarning yagona bazasi, elektron bazasi bo'lishi kerak. Ana shundagina biz ham kerakli dorini topamiz. Siz bilan menga o'xshab qidirib yurmaymiz va farzandlarimiz ham sog' bo'lishadi. O'zingiz o'sha kamqonlik kasalligingiz ham o'z joyiga kelib qoladi. Chunki hamyonbop dorilar bo'ladi. Elektron baza orqali. Rahmat. Milliy tiklanish partiyasi Ekopartiyaga. Milliy tiklanish Ekopartiyaga. Marhamat. Zaldanmi? O'zim beraman. Savol, milliy tiklanish. Ekologik partiya o'z hisobotlarida va dasturlarida har doim minglab yashil maydonlarni tashkil qildik, bog'larni tashkil qildik deb bongurasizlar. Lekin o'sha ekilgan daraxtlarning keyingi taqdiri bilan hech kim qiziqmaydi. Mana saylovoldi dasturingizda shu daraxtlarni parvarish qilish, ularning keyingi taqdiri uchun yer resurslarini hisob-kitobini amalga oshirishni hisobga olganmisizlar? Qanday yo'l tutyapsizlar? Fikringizga qo'shilmayman. Biz hech qachon daraxt ekib ekologik muammoni bartaraf etdik deb hech qayerga da'vo qilganimiz yo'q. Chunki bu ekologik muammo keng ko'lamli muammo. Iqlim o'zgarishlari deymiz, cho'llanish, suvsizlanish, oziq-ovqat xavfsizligi bular juda keng tushuncha. To'g'ri, biz yangi bog'lar, yangi daraxtzorlar barpo etish orqali atmosfera havosini musaffoligiga erishamiz deb hisoblaymiz. Va bu bo'yicha saylovoldi dasturimizda bugungi kundagi nafaqat o'rmonzorlarimiz, balki har bitta ekilayotgan daraxt ko'chatlarini yashil kadastrini yuritish va daraxtlarga pasportlarni yaratish taklifini ilgari suryapmiz. Bunda albatta o'sha ekilgan har bir daraxt ko'chati uchun mas'ul bo'lgan shaxs belgilanadi. Ertaga u daraxtni o'sib, unib, yashab ketishi uchun mas'ul bo'lgan shaxs belgilanadi. Va bundan tashqari, o'zi umuman olib aytganda, daraxt ekish bu faqat Ekopartiyaning vazifasi emas. Bugungi kunda mahalliy hokimliklar bor, tashkilotlar, idoralar umuman olganda bunga biz jamoatni jalb etishimiz kerak. Men javobdan qoniqmadim. Tabiatga kim qarshi? Men javobdan qoniqmadim. Ekologik partiya har doim keng jamoatchilikka yuklash bilan cheklanasizlar. Men tabiatga qarshilik bormi? Places the burden on the public. Men o'ylayman, hamma aytadiganini aytdi, eshitadiganini eshitdi. Rahmat. Keyin to'g'rimi gapim? Ekopartiya, Xalq demokratik partiyasi. So Ekopartiya from People's Democratic Party, from the audience. Assalomu alaykum. HDPni saylovoldi dasturiga e'tibor bersak, dori va tibbiy buyumlarni narxini qonunchilik bilan cheklamoqchisizlar. Tabiiyki savol tug'iladi. Ushbu taklif aks samara bermasligiga kafolat bormi? Uning ustiga sun'iy tarzda narxni ushlab turish ertaga dorini sifatiga ta'sir qilmaydimi? Eng asosiysi sog'lom raqobatni cheklash oqibatida dorilarning qora bozorini gullashiga va farmatsevtik kompaniyalarni til biriktirishiga sabab bo'lib qolmaysizlarmi? Xalqimizda bir yaxshi gap bor, chumchuqdan qo'rqqan tariq ekmaydi. Tibbiy buyum va dori vositalari aholining hayoti sifatiga ta'sir qiladigan ijtimoiy ahamiyatga ega tovar hisoblanadi. Bu yerda biznes manfaatlarinigina emas, xalqimizning manfaatlarini ham hisobga olishimiz zarur. Mana shu ijtimoiy tovarlar narxlarini tartibga solish tajribasi yer yuzida butun barcha mamlakatlarda mavjud va bu biz uchun ham juda muhim. Shuning uchun ham bizning partiyamiz mana shu dori-darmonlar va tibbiy vositalar narxlarini davlat tomonidan tartibga solish to'g'risidagi qonunni qabul qilishni ilgari suryapmiz. Biz bu yerda dori vositalarini to'liq nazorat qilishni gapirmayapmiz. Aksincha, asossiz narxlarning asossiz oshib ketishining oldini olish borasida nazoratni kuchaytirishni nazarda tutyapmiz biz. Endi sizni imkoniyatingiz bor. HDPga savol berishga. Marhamat. Ekopartiyaga. Sizni HDP Ekopartiyaga. PDP asks Ekoparty from audience. Zalda. Sizlarga yaxshi savol bo'ldi, sizlar ham yaxshi savol beringlar. Assalomu alaykum.
savolim quyidagicha. O'zbekiston ekologik partiyasi tomonidan bugungi kunda yangi qurilayotgan ko'p qavatli turar joylarda ichimlik va xo'jalik maqsadlarida foydalaniladigan suvni aholiga alohida quvurlar orqali yetkazib berish tizimini tashkil etishni taklif etilyapti. Buni amalga oshirish mexanizmi qanday bo'ladi? Agar bu mexanizm amalga oshiriladigan bo'lsa, kommunal to'lov narxlari oshib ketmaydimi? Dasturimizdagi ushbu tashabbus bilan biz birinchi navbatda o'sha suv ta'minot sifatini yaxshilashga va suv resursiga bo'lgan yuklamani kamaytirish uchun ilg'or chora deb hisoblaymiz. Sababi bu tizimga o'tishimizda avvalambor ikkita tizimli sug'orish suv kelish tizimini qilishimiz kerak. Birinchisi o'sha yuqori sifatli standartlarga mos bo'lgan ichimlik suvi, ikkinchisi xo'jalik ehtiyojlari uchun. Bugungi kunda masalan Singapurda, Germaniyada olib qaraydigan bo'lsak, qayta ishlangan suvlar bu xo'jalik ehtiyoji uchun, ichimlik suvlar alohida quvurlarda yetkazib beriladi. To'g'ri, bu birmuncha xizmatlar xarajatini qimmatlashtirishi mumkin boshlanishda. Lekin keyinchalik o'sha suvni qayta ishlash deymiz yoki xo'jalik kommunal xizmatlarini narxini tushishiga olib keladi. Va eng muhimi birinchi navbatda bu yerda biz xo'jalik ehtiyojimiz uchun ichimlik suvini ishlatmaganimizdan keyin ichimlik suvini tejalishiga erishamiz. Ana o'shanda bizda daromadlarimiz ham, chiqimlarimiz ham o'z-o'zidan o'rniga tushadi. Boshlanishda qimmat bo'lishi mumkin, keyinchalik bu albatta arzonlashib xalqqa unumli bo'ladi. Adolat HDPga savol. Adolat HDPga. Rahmat, kattakon savolim shundan iborat. Partiyangizni saylovoldi dasturida mana shu davlat idoralarida ishlaydigan rahbar ayollar uchun 50% kvotani joriy qilishni belgilagansiz. Savol: o'zi ayollarni o'zi so'ralganmi, o'zi ular tayyormi, ular o'zi xohlashyaptimi, malakasi yetarlimi, salohiyati yetarlimi, ular uchun alohida bir o'quvlar yoki qanaqadir bir huquqiy asoslar yaratilganmi, partiya tomonidan shu narsalar o'rganib chiqilganmi yo'qmi? Javob oldida bir raqamga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Davlat boshqaruvida ayollarning ulushi 2017-yilda 27% tashkil etgan. Hozirga kelib 35% tashkil etmoqda. Biz mana shu ishlarni davom ettirgan holda davlat organlari rahbarlik lavozimlarida ayollar uchun 50% majburiy kvota joriy etishni taklif qilib so'rayapmiz. Sizning bu tashabbusimizga shubha bilan qarashingiz mamlakatimizda xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularni gender tenglik siyosatiga ishonchsizlik munosabati bilan barobar deb hisoblaymiz. Rahbarlik lavozimlarida ayollarning vakilligining oshirilishi gender tenglik siyosatini ta'minlaydi birinchidan va ularning salohiyat va qobiliyatlarini ro'yobga chiqarishlariga imkon bo'ladi. Kvota esa ayollarning o'ziga bo'lgan ishonchi va imkoniyatlarini oshiradi. Qolaversa, ayollarimiz rahbarlik qilayotgan joyda ijtimoiy muammolarga, xotin-qizlar, bolalar manfaatlariga ko'proq alohida o'rin beradi va bu ijtimoiy samaradorligini oshiradi. Rahmat. O'zlidep milliy tiklanishga. Partiyangiz tomonidan moslashuvchan ish vaqtini joriy etish va ayollarni oilada ko'proq bo'lishlari uchun sharoitlar yaratish borasida tashabbus ilgari surayapsiz. Bugun yurtimizda xotin-qizlarimizni ijtimoiy, siyosiy faolligini oshirish, ularni har jabhada qo'llab-quvvatlash, gender tenglikni ta'minlash borasida keng qamrovli islohotlar amalga oshirilyapti-da. Siz bu taklifingiz bilan ayollar asosan maishiy, oilada maishiy masalalar bilan mashg'ul bo'lish kerak. Ayollar oilada doimo oila vazifalari bilan mashg'ul bo'lish kerak degan g'oyani ilgari surib qo'ymayapsizmi? Masalaga boshqacharoq yondashish kerak. Biz ijtimoiy moslashtirilgan ish rejimi vaqtida joriy qilishdan xotin-qizlarimizni ham ish faoliyatida ham oilada vaqtni teng taqsimlashni inobatga olganmiz. Istalgan faol ayoldan so'rang, agar oilasi tinch bo'lmasa, farzandlari tinch bo'lmasa, u xotirjam ishlay olmaydi. Amaliyot shuni ko'rsatyaptiki, ba'zan oiladagi muammolarni keltirib chiqaryapti. Farzand tarbiyalash, urushlarga vaqti qolmayapti. Shuning oqibatida uning turmush o'rtog'i ishlashni rad etadi yoki o'zi ishlashni rad etyapti. Shundan kelib chiqib partiyamiz ayollarga moslashuv ish rejimini tashkil etib joriy etishni muhim deb hisoblaydi. Ayollarga joriy etilayotgan ish vaqti nafaqat ayollarga, erkaklarga ham qulayliklar yaratadi. Ish vaqti rejimini joriy qilishdan biz ayollarimizni iqtisodiy barqarorlikni ta'minlashga ham yordam bergan bo'lamiz. Qoniqdingizmi? Javobga qoniqdingizmi? Javobga qoniqdingizmi?
Afsuski qoniqmadim, Unfortunately, ayollarni no. yana o'sha mehnatga Women again are xizmat pushed qilishga back chorlayapmiz. to family chores. No, you didn't understand me. Our party always supports women and thinks it's important to create conditions for people. National Party, Revival Party, your question. Zaldanmi? From the Milliy audience. tiklanish adolatga. National Revival Party to Milliy tiklanish Adolat bormi? Party. Hamisha. Assalomu Gapiring. Assalomu alaykum hurmatli Hello ishtirokchilar. dear Savolim participants. Adolat My Fikrga. question to the representative of Ijtimoiy Adolat. tarmoqlarda biz guvoh In bo'lamiz, social media we shifokorlar see va hamshiralarni that doctors bemor and yoki nurses yaqinlari tomonidan turli ta'zib va sometimes zo'ravonliklar uchraganini. Adolat partiyasi o'zini treated elektorat bad hisoblangan by tibbiyot patients. xodimlarini Adolat himoyasi Party uchun qanday taklif va does tashabbuslarni it ilgari have surmoqda? Javob some uchun rahmat. initiatives to Rahmat support kattakon e'tibor bergan shu elektoratimizni yana bir bizga eslatib o'tganingiz uchun. workers. Haqiqatan ham Thank ba'zi you very vaqtlarda much. Milliy Sometimes kengash partiyasi doim National pedagog Revival maqom Party, to'g'risida qonun biza qabul qilganmiz deb aks when we sado adopted urishadi. the Biz ham va'da beramiz va buni ham maqsad qilib qo'yganmiz. we, Loyihalar ham belgilangan, ya'ni shifokorlar maqomi to'g'risida qonun qabul qilishimiz kerak. Ularga bo'lgan har qanday ta'zib va zo'ravonliklarni oldini olish bo'yicha qonunchilikni o'zgartirish kiritishimiz kerak. Jinoyat kodeksini yana u yerdagi dispozitsiyasini kuchaytirib berishimiz kerak. Aynan shu holatga agar uchragan tibbiyot shifokorlarimiz bo'ladi, tibbiyot xodimlari, shifokorlarimiz bo'ladigan bo'lsa, albatta ularga moddiy yordam berish bo'yicha, ularni himoya qilish bo'yicha alohida bizda dasturlarni ishlab chiqishimiz kerak. Chunki siz xohlaymiz va xohlamaysizmi, shifokorga albatta ishimiz tushadi. Shifokorga ta'zib uchradimi, zo'ravonlik bo'ldimi, ijtimoiy tarmoqda ko'rdingizmi, like bosmasdan balki bunga o'zingizni qat'iy pozitsiyani bildiringiz. Oddiy mana shu o'zbekistonlik bo'lib, O'zbekistonda faoliyat yuritadigan shifokorlarimizni ta'zib va zo'ravonlikdan himoya qilish uchun hammamiz mas'ul bo'lishimiz kerak. Rahmat. Oxirgi savol, raundimiz oxirgi savoli. Eko partiya UzLidepga. Eco Party asks UzLidep. Ekologik partiya. Tayyormisiz? From audience. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Good afternoon. O'zbekiston ekologiya partiyasi a'zosi Vasila Alimova. Vasila Alimova from the Ecological Party. So, in your party's program, you mentioned about conducting ecological audit and make it transparent and available for the society. And you're proposing this. And this whole process, under which mechanism will be conducted, and what's the importance of revealing it all to the society? Well, our party conducted several and multiple initiatives in protecting environment and ecological state of our government. And if we look at we are foresting the depths of the Aral Sea, and it requires initiative not only from the governmental organization, but from us as well. And it is very important to ensure that the society watches over it, and the transparency is very crucial. And our proposal in conducting ecological audit, it has solid background, and the experts will be conducting ecological audit, and they will be providing transparent information, and they will be providing proposals under this transparent information. And if the people will look and know about the ecological state of the regions they are living, it will enable them to actively participate. Aziz tomoshabinlar, mana bizni 5-chi debatimizni 3-chi raundi qiziqarli raundi, bir-biriga qarama-qarshi raund tugadi. Lekin hammadan og'ir menga bo'ldi, ochiqni aytaman. Chunki bitta sahnada 5 ta mana xotin-qizlarimiz, ayollarimiz jangini ko'rish, ishtirok etish for me, because to see 5 highly ambitious women fighting in the scene, debating in the scene. And now I'm watching over the Facebook. We have multiple likes gathering under our videos. So thank you for this. We are different, and our society is different. But before we were nice to each other, but unfortunately our problems were not solved. So now let's clash our ideas and let's debate, but at least solve something. And it is very crucial for us to have such debates around the issues, modern issues. And thank you. I deliver my thanks as a moderator. In the fourth round,
debatlarni eng we will so'nggisi go ertaga to bilasiz sukunat kuni to the fourth round, and tomorrow is the silence day, as you know. There will be no propaganda going on. So this is the unique opportunity for you all to deliver a last message in the ecology and healthcare, as well as support for the women. Please state your position. Please say the last your instances to the voters for 1 minute, only 1 minute. Demokratik Partiyasi. People's Democratic Party, please. Esteemed voters, our party's goal is to ensure that our nation's dreams come true. We want to achieve prosperous and flawless life for our country, and our program, our party's program reflects the dreams and aspirations of our people. And in our program, we want to achieve social justice and protection for all. First and foremost, our party believes that whatever the person lives and in which background he belongs, believes that each person should be treated equally. Social justice and equality is very must. Please vote for our country and for our representatives in the upcoming elections. Adolat Partiyasi. Justice Party. Aziz yurtdoshlar, rahmat. Esteemed compatriots, esteemed voters, debatdagi belgilangan mavzular bo'yicha har bir g'oyalarimizga, takliflarimizga, tashabbuslarimizga sizlarni ishontira olgan bo'lsak, ishontira olgan bo'lsak, adolatsizlikka chidolmayotgan bo'lsangiz, haqiqat talabgori by bo'lsangiz, stating our position, and if you want to achieve justice in every aspect of your life, please vote for our parties and for our representatives, because we will build just society, we will build prosperity together, and it is in your hands and it depends on your vote. Please actively participate in the elections and pay your attention to our Justice Party. Then it should be our logo, a rose in our logotype should be the sign of the justice. Uzbekistan Liberal Democratic Party. Esteemed voters, our party, by the initiative of our president, wants to continue the prosperous path which we are undertaking. And by achieving the prosperity, we want to ensure that the ecology and the healthcare and the support of women will be continuous. Please vote for our party and for our representatives, because the respect for the human rights starts with the respect for the rights of the women and all. And please vote for our party. Thank you. National Revival Party. Aziz vatandoshlar, qadrli saylovchilar, esteemed bizning partiyamiz compatriots and voters, xotin qizlarimizni our party, chunki xotin qizlar jamiyatimizning eng muhim bo'g'inidan kelib chiqadigan bo'lsak, actively promoting women's rights, and we believe that by ensuring women's rights, we can achieve the prosperity in the future, and ensuring health care, and ensuring that ecology stays in a peaceful and friendly and pristine condition, and to ensure that our society has a top-notch access to all technologies and necessities. Our party developed and crafted its program keeping in mind the needs of our society and our people. And in the upcoming elections, we urge you to vote for our party and for our representatives. And the last word goes to the Ecological Party. And dear compatriots and dear voters, Uzbekistan Ecological Party wants you all to listen to the voice of the nature and the environment, because we all deserve to have clean and pristine water and air, and to consume healthy food. In order to achieve these dreams,
we have clear goals, and it is necessity for every person. And to achieve your dreams, ecological dreams, support us, and in an election day, support us and vote for our party and for our representatives. Aziz teletomoshabinlar, hurmatli siyosiy Esteemed partiyalar audience, I cannot give a grasp idea. We are finalizing it because I remember it just started yesterday. Because we already got used to all the heat and all the motivation, and now we are thinking about what we will doing in the next upcoming weeks. But as you know, the life will continue, and by the will of God, we will be seeing such debates and more than debates more than this in the next 5 years. And I do wish that every voter will be supporting you, your positions. And when you go to the 27th October on the elections, please keep in mind that our parties have been actively showing and demonstrating their skills and positions. And all the propaganda of the elections have been actively undergoing. And now everything lies in your hands, dear voters. Choose and vote for the party which you think that will be most suitable for the development of the new Uzbekistan. And please trust that your voice counts, every voice counts, and every participation of every individual is important in the establishment of new Uzbekistan. And I do believe that you will be supporting for the parties which you find yourself close to. And now it depends on all of you. Starting from tomorrow, we became all the voters. And all conditions have been facilitated. And of course, I extend my gratitude for the parties and the Central Election Committee, all the regional representatives, and all the bloggers and the mass media representatives. I extend my gratitude to the experts, and I want to extend my gratitude to the International Press Club, their administrators, our colleagues, and thank you all. Within this 1 month, this week been dedicated to the elections, and all initiatives been taken for you and for the new Uzbekistan. And this is the new path of Uzbekistan and new path of Uzbekistan. And I do believe that these elections, esteemed speakers, will be written in the gold ink in the history of Uzbekistan. And this is the only beginning of development of new Uzbekistan. Of course, the elections cannot be grasped without debates. And I believe that with this note, we can conclude the debates. Tomorrow is a silence day. There will be no propaganda or no. And then tomorrow, please think about which position, which party is close to me, and which party resonates with me. Please think about it. And after you got the answer, please go on the 27th October, go to the elections and vote for the party which you think suits the new Uzbekistan. And I believe that of course the winter is coming. I believe that this winter will be warm, and we will be having much more productive and nice meetings. See you in the next years. Thank you.